Joriy yilning 9-may kuni Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan Pop tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon viloyati Shahrixon tumanida yashovchi Muqaddam jinoyat kodeksining 176-moddasi 4-qismi bilan sudlangan fuqaro Pop tumani Sohibkor mahallasidagi bekat yonida tadbir ishtirokchisiga qalbaki 100 AQSh dollari kupyurasidagi pullarni 50 AQSh dollariga hisoblab, jami 2700 AQSh dollari miqdoridagi soxta pullarni 1400 AQSh dollariga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Shundan so'ng fuqaro kelgan Cobalt rusumli avtomashina xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, avtomashinaning old o'ng tomon eshigining yon qismidan 100 AQSh dollarlik kupyuralardagi jami 1000 AQSh dollari miqdoridagi pullar borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida bayonnoma orqali tekshirib ko'rish uchun olingan. Tekshiruv harakatlari davomida fuqaro yonidan ham 200 AQSh dollari miqdoridagi pullar borligi aniqlandi va bayonnoma asosida olingan. Pop tuman ichki ishlar bo'limi ekspert kriminalistika guruhining sudga oid hujjatlarini texnik kriminalistik ekspertizasi xulosasida tekshirib ko'rish uchun olingan jami 3900 AQSh dollari miqdoridagi pullar tayyorlash uslubi tipografiya korxonasida maxsus himoya vositalari bilan ta'minlangan qog'ozda emas, oddiy qog'ozda boshqa dastgoh va uskunalar yordamida tayyorlanganligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Pop tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176-modda 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Soxta pullarni muomalaga kiritib, sodda insonlarni chuv tushirish orqali mo'may daromad ko'zlagan valyuta furushning rejalari chippakka chiqdi. Endi uni soxta emas, haqiqiy jazo kutayotgani aniq.